bu videoda do'stlar sizlar bilan tradingdagi birinchi topgan 10 ming daromadim to'g'risida gaplashib o'tamiz ko'pchilik e, mana shu o'zingiz bosgan yo'lingizni e, bosib o'tgan yo'lingizni aytib bering yoki bo'lmasa qanaqa minuslar qilgansiz qanaqa pluslar qilgansiz shu to'g'risida gapirib bering deganligi uchun mana shu videoda olyapman bundan oldin deyarli bu videoni olmaganman trading bo'yicha ya'ni qancha daromad qilganman birinchi ming dollarim yoki birinchi o'n ming dollarim degan narsalar bo'lmagan lekin minusim to'g'risida gapirib chiqqanman bu taxminan ikki yilcha avval agarda topadigan bo'lsa shu yerda rasmini qo'yib qo'yamiz uh, tredingda qilgan minuslarim to'g'risida gapirib o'tganman endi tredingda qilgan treding deymizmi yoki trade investitsiya işte yo'nalishida qilgan daromadim to'g'risida gapirmoqchiman birinchi o'n ming dollarim chunki hammani qiziqtiradigan narsa birinchi o'n ming dollar yoki bo'lmasam birinchi ming dollar birinchi yuz ming dollarda xohlashadi shuning uchun o'n ming deb boshlaverdim katta summalarga ke, ketib qolmasdan birinchi o'n ming dollarimni daromadimni man ikki ming yigirmanchi yillarni oxirlarida topganman endi bitta narsani aytaman bu bitta sdelkadan bo'lganini aytmayapman sababi mana shu swing trade orqali topgan daromadimni bir necha oylar davomida bo'lgan o'shani qo'shib qo'shib qo'shganimda koşu o'shandagi eng birinchi mana shu sohaga kirganimdan olgan o'n ming daromadimni aytyapman sizlarga bu bitta sdelkadan bo'lganligi yoki unga o'xshagan narsalarni man alohida video qilib chiqqanman uni ham bitta yetta rasmini chiqaramiz чтобы sizlar ko'rib o'sha videona ko'rib olishliginglar uchun savdolarim to'g'risida yillik отчеtimni qisqa holatda sizlarga tushuntirganim bor man youtubea qaytdim degan videomda mana shu joyda ko'rsatilgan o'sha sdelka savdolarim to'g'risida lekin bu yerda sizlarga qaysidir o'rinda motivatsiya bo'lishligi uchun o'zimni просто o'zimni boshimdan o'tkazgan holatni aytib bermoqchiman hop ikki ming yigirmanchi yilda man ikki ming to'g'rrog'i ikki ming o'n to'qqizinchi yilda man bu soha bilan deyarli shug'ullanardim va ikki ming o'n to'qqizinchi yilda man youtube bilan ham shug'ullanardim mani taniydigan insonlar youtube kanalimni anchadan beri kuzatadigan insonlar man youtube bilan shug'ullanganimni avval ya'ni mana shu hozir siz ko'rib turgan ikki yuz mingtalik kanalemas undan tashqari o'zi yaponiyada youtube jamoa bilan ishlaganman katta jamoa bo'lgan unda milliontalik pодписчик bo'lgan va bir nechta kanallar bo'lgan xullas o'sha yerda daromad qilib yurganman va o'sha yerda man daromadim anchasini topib bitta uy olib qo'ygan edim man o'zim andijondan bo'lganligim uchun andijondan uy olib qo'yganman va covid keldi bilasizlar pandemiya bo'ldi hamma uyda qolib ketdi va man o'sha ishdan chiqib ketgandim ikki ming o'n to'qqizinchi yilda ko'nglim bo'lmagan edi bu qanchalik to'g'ri noto'g'ri deb turib keyin ikki ming yigirmanchi yilda man полностью osha moliya islom moliyasi shunga o'xshagan narsalarni o'rganganman va ikki ming yigirmanchi yilda endi daromadim kelib turishi kerak man frielanserlik qilganman frielanserlikda apwork platformasini man o'sha yerda topganman universitet vaqtida studentlik vaqtimda ham o'shandan foydalangan edim pul topishlik uchun lekin uncha zo'r emas edi lekin karantin vaqtida agarda hali ham profilim turgan bo'lsa man ko'rsataman skrinshotan tashlab beraman videoga qo'shib olishadi чтобы u yerda man o'sha uh, editing qilganman yani boshqa narsalarni qilganman va o'sha yerdan daromad da topganman va ko'rganmanki kundan kunga kundan kunga u yerda talab oshib boravergan ish qildiradiganlar ham ko'payib borgan undan tashqari ish qiladigan manga o'xshagan frilanserlar ham ko'payib borgan bu taxminan ikki ming yigirmanchi yil aprel may oylarida bo'layotgan narsa va iyun oyida mana shu narsani ko'rganimdan keyin u yerda дохоdii yetishni boshlaganman va o'sha yerda apple aksiyasini sotib olishlikni boshlaganman adashmasam hozir bu yerda ham grafikasini balki chiqararmiz yoki sdelkani chiqaramiz apwork aksiyasini sotib olganman adashmasam to'rt besh dollardan bo'lgan va uni o'sha apwork aksiyasini va undan tashqari yana boshqa aksiyalarni sekin sekin o'sha paytda sotib olishni boshlaganman va bu narsa ikki ming yigirmanchi yili adashmasam noyabr oylariga kelib yo prezidentlik saylovidan keyin edi yoki oldinroq anaqa bo'lgan ya'ni aksiyani qiymati o'sgan adashmasam aport kompaniyasi o'n barobarga o'sgan edi o'n barobarga o'sgan mana investitsiyam yaxshi daromad olib kelgan undan tashqari tesla kompaniyasi ham o'sgan o'sha vaqtda teslaga investitsiya kiritganlar o'zini daho deb tutgan menda ham qaysidir ma'noda shunaqa narsalar bo'lgan va o'shanda sekin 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 qo'shilib borib o'sha yilni oxirlarida man deyarli o'n ming dollar yoki undan ham ko'proq daromadga ega bo'lgan edim va nima qilganman Uh, o'sha pulni yana qaytadan bozorga investitsiya qilmasdan bitta sal xatoroq ish qilganman boshida ya'ni o'sha boshida aytib o'tganimdek uyimni sotib uyni sotib andijondagi toshkentdan ikki xonali kvartira olganman uh, o'sha paytlarda adashmasam kvartiramni o'n yetti ming dollarga sotganman ikki xonali uyni uh, birinchi qavat bo'lgani uchun qimmatroq bo'lgan ikki ming yigirmanchi yillarda va toshkentdan yigirma olti mingdan sal qimmatroqqa uy olganman o'sha şey, e, bozordan topgan o'n mingga yaqin daromadim undan oshiqchasini o'sha şey, uyga va undan tashqari o'zimni ota e, onamga sarflaganman ota onamni chaqirganman o'sha şey, uyni olganimdan e, keyin kelib toshkentga kelib xursand bo'lishgan duo qilishgan va xudoga shukur o'shandan keyin e, yana ikki ming yigirma birinchi yilda o'zi bul market kelgan hammani sodda qilib aytganda ketmoni uchgan любой odam bozorga kirsa foyda qilavergan chunki bozorga o'zi pul oqimi kirgandan keyin любой aksiyangiz ko'tarilish boshlayveradi aksiya bo'ladimi u kriptovalyuta bo'ladimi xohlaganingizga tikib qo'ysangiz ham ozgina analiz qilsangiz bo'ldi yoki qanaqadir kattaroq gruppa da prosta bittasini ilashib qolsangiz ham sodda qilib aytganda siz foyda ko'raverasiz shunaqa davr bo'lgan va o'sha qaysidir ma'noda ota onam duosi bilan o'zimizni harakatimiz hammasi qo'shilib sabablar qo'shilib ikki ming yigirma birinchi yilda keyin yana savdolar bo'lgan daromadlar bo'lgan yaxshi bo'lgan nimaga bu narsani aytyapman ko'pchilik o'ylaydi o'n ming dollarni qachon topaman u qilaman bu qilaman bunga qisqa vaqt bo'lmaydi man aytib o'tganimdek iyulda iyunda deyarli investitsiya kiritishni boshlagan bo'lsam o'sha ikki ming yigirmanchi yilni noyabrlarida rezultatlarim yaxshilanishni işte boshlagan o'shangacha kutganman o'shangacha kutib o'tirganman misol uchun to'rt dollarlik yoki besh dollarlik aksiya olti dollar yoki yetti dollarga chiqqanda ham sotib yuborishim mumkin edi lekin o'sha narsani ushlab turganman chunki pandemiyadan hali beri chiqib ketishligimiz to'g'rirog'i amerika chiqib ketishlik ehtimoli ancha past edi ana shuning uchun man investitsiya davomiy bo'lganman tesla kompaniyasiga investitsiya qilganman aniq esimda borlari shu va u yerda o'sha prezidentlik saylovidan keyin yana bozor o'rtacha ozgina yurgan o'sha vaqtda yana savdo qilganman shu bilan savdolarim sekin sekin savdolarni sodda qilib yetganda o'zi tushunishni işte, boshlaganman ya'ni nimaga investitsiya kirityapman nimani savdo qilyapman kompaniya qanaqa bo'ladi prezidentlik saylovi qanaqa ta'sir qiladi juda e, ko'pchilik hozir o'zbekistonda aksiya bozorida ishlayotganlar juda ko'pchiligi prezidentlik saylovida asosan bir marta ishtirok etishgan mana shu bayden prezident bo'lganligida bir marta e, anaqa ko'rishgan ya'ni buni boshidan o'tkazishgan tajribasidan o'tkazishgan desam bo'ladi endi hozir ikkinchi prezidentlik saylovi bo'ladi ikkinchi prezidentlik saylovidan keyin ham bozorda qanaqadir o'zgarish kutilyapti mana shu narsani ham bekorga aytib o'tmayapman biza o'sha как раз men investitsiya qilgan vaqtim bozor rosa qulab bergan payti edi bilsanglar ikki ming yigirmanchi yilda juda ko'p kompaniyalar qulagan bozorni grafikasini ochib ko'radigan bo'lsangiz yaxshigina tushgan payti bo'lgan ikki ming yigirmanchi yilda pandemiyani hisobiga va o'shandan keyin yana texnika sektori yurgan bilasizlar misol uchun zoom yaxshigina yurgan lekin man investitsiya qilmaganman chunki ishonmaganman u unaqa darajada o'sib ketishligiga lekin нормальный o'sgan keyin yana tushib ketdi xullas mana shunaqa vaqt kelyapti ya'ni bu videoda qachon qo'yaman balki qo'yaman qo'ymayman o'ylab ko'raman lekin mana shu video chiqqanda mana shu videoni ko'rayotgan bo'lsangiz sizda ham mana shu imkoniyat bor sizda o'n ming dollar bo'lishligi shart emas misol uchun men ham investisiya qilganimda aytib o'tganimdek oshingan pullarimni sekin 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 investitsiya qilib qo'shib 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 boris boshlaganman yani, ana o'shandan keyin o'sha boshida o'zi u ikki ming o'n sakkizinchi yillarda yuz dollar bilan boshlaganman keyin o'sha topgan pulimni qo'shib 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 shu investitsiyaga kiritganman va bitta narsani biling riski bor albatta lekin mana shu bozordagi momentni ushlab qoladigan bo'lsangiz sizda yaxshigina imkoniyat bo'ladi internetda ko'rgan bo'lishingiz mumkin hozirgi paytda ko'pchilik aytyapti dollar sinadi yoki katta krizis kelyapti uylarni narxi tushyapti boshqa narsa shunga o'xshagan narsalar deb ko'p aytishyapti bu narsa o'zi bor narsa bu qo'rqinchli narsa emas bozorda tushishlik bo'ladi va biza ham man shaxsan o'zim ham fond bozorida mana shunaqa tushishlikni kutyapman tushgandan keyin ana yani shu tushgandan keyin уже yurishlik vaqti juda zo'r bo'ladi chunki mana shu vaqtda bozorga kirgan inson bozorga kirgan inson juda katta foydalar qilib şey olishligi mumkin bu narsa deyarli ikki ikki yarim yil orasida doimiy ravishda işte sodir bo'ladi shuning uchun sizni yani ham balki bu shunaqangi imkoniyatingiz bo'lishi mumkin birinchi o'n ming dollaringizni topishlikka birinchi balki undan ham kattaroq summangizni topishlikka imkoniyat bo'ladi yoki mabodo siz o'sha vaqtda endi boshlagan bo'lsangiz birinchi ming dollaringizni topishlikka imkoniyatingiz bo'lardi kichkinaroq summa bilan ah, ham shuning uchun nima demoqchiman motivatsiyangizni tushirmang agar hozirda o'rganayotgan bo'lsangiz boshida qiyinchilik bo'ladi qaysidir vaqt keladi sizga tashlab ketginiz keladi rezultatigiz ko'rinmaydi mana shu vaqtda prosta u narsaga emotsional bog'lanib qolmasdan o'zinizni hayotingizni davom ettiradigan bo'lsangiz oldinga yurishligingiz ancha osonroq bo'ladi faqatgina pulni fokusga qo'yib mana shundan kelajagim barpo bo'ladi deb emotsionalni doim de unga bog'lanib tursangiz xuddi nimanidir sevib qolganga o'xshab sizda qiyinchilik bo'ladi undan ko'ra o'zingizni ishingizni davom ettiring va momentni kutishni biling hissiyotlarni chekkaga surib turib shu narsani qiladigan bo'lsangiz ani xudo xohlasa bo'ladi o'ylaymanki qaysidir ma'noda kimgadir bu motivatsiya bergan bo'lishi mumkin kimgadir qo'shimcha e, ma'lumot bo'lgan bo'lishi mumkin minusim to'g'risida ham aytib o'tganman faqat hozir plyus to'g'risida gapirib hammani qiziqtirish maqsadida emas shunchaki o'zimni boshimdan o'tgan narsani aytyapman va shunaqa natija qilganingizdan keyin man bitta narsani aytaman yana boshqa aktivlarga pulingizni kiritib qo'yishlikni juda qattiq maslahat beraman faqatgina topgan pulingizni bitta aktivda saqlab o'tirmangda boshqa aktivlarga kiritishlikni boshlang aytib o'tganimdek man uy olganman siz ham misol uchun uy oling yoki boshqa narsa qiling uni kak aktiv sifatida qarab qiling bu narsalarni agarda oqilona investitsiya qiladigan bo'lsangiz kelajagingizda ancha yordam beradi bu narsa kommentariyada o'zingizni izohlaringizni qoldiring nima fikr bildirasiz balki birinchi ming dollaringizni yoki o'n ming dollarizni tpib bo'lgan bo'lishlingiz mumki kommentariyada qachon topgansiz shu narsa to'g'risida yozing yoki ya o'zinizni ishingizda topganingizni ham yozsangiz bo'ladi просто hamma uchun qiziq va hamma uchun motivatsiya bo'ladi ya'ni boshqa inson erishayotganini ko'rsa ancha insonda osonroq bo'ladi shuning uchun izohlaringlarni o'qiyman agar savollaringlar bo'lsa izohlarda qoldiringlar bu videomiz tugadi sizlar bilan keyingi videoda ko'rishguncha amerika aksiya birjasida investitsiya va treyding qilishni bizning kitobdan o'rganing investitsiya va tredingda million daromad bu zamonaviy soha va birjaning fundamental hamda nazariy bilimlarini ushbu kitob orqali o'rganing hamda investitsiya qilishni boshlang kitobda hatto amaliy video darsliklar ham mavjud kitob ichidagi qr kodni skanerlang va videolarni tomosha qiling kitobni uzo market orqali yoki ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qilish orqali xarid qiling